Kundan kunga poytaxtimiz markazi go'zallashib, yangidan yangi sitilar bunyod etilmoqda. Biroq yangiliklarga mahliyo bo'lib, eski shaharsozlikni yangilash esdan chiqmayaptimi-kin? Ayniqsa tabiat go'zalligiga go'zallik qo'shuvchi poytaxtimiz bag'ridan oqib o'tuvchi kanallar ko'rinishi bugun qayoq bo'ldi. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengash a'zolari e'tiborini bugun ana shu masala o'ziga tortib va joylarda bo'lib, asr vaziyatni ko'zdan kechirishdi. Ko'rib turganingiz poytaxtimizning Chilonzor tumanidagi Anhor kanali bu yerda ishlar avjida. Bir muddat avval xarob ahvolda yotgan bu yerlarni obodonlashtirib, aholining dam olishi uchun qulay holatga keltirish uchun ishlar ma'lum sana yoki bayramni kutmasdan jadal sur'atlarda davom etmoqda. Deputatlar bevosita jarayonni kuzatib, ishlar qay tarzda kechayotgani bilan qiziqishdi. Toshkent shahar kanallaridan foydalanish va ularga tutish hududlarini obodonlashtirish boshqarmasiga qarashli bo'lgan Toshkent shahridan oqib o'tuvchi 128 ta kanal, 16 ta markaziy kanallar, xo'jaliklar aro kanallar bor 25 ta, 80 ta ichki xo'jalik kanallari bor. Umumiy uzunligi 417 kilometrni tashkil qiladi. O'shandan shu kecha kunduzgacha 24 kilometr obodonlashtirilgan. Hozirki mana bu ko'rib turgan jarayonlaringiz Chilonzor tumanidan oqib o'tadigan kanalimizning 1.7 kilometr qismi. Bu toki Cho'pon otagacha bo'lgan masofa. O'shanda mana bu ikkita qirg'oq bo'yida yashaydigan mahallalarni aholisini iltimosi, talablarini inobatga olib, mana bu ko'rinishdagi qilinayotgan ishlar amalga oshiryapmiz. Keyingi manzil Yakkasaroy tumanidagi Bo'rijar kanali bo'ldi. Bu yerda ham ishlar deyarli yakunlanib bo'lgan. Deputatlar jarayonni ko'zdan kechirib, mas'ullarga o'z tavsiyalarini berishdi. Shundan so'ng Mirzo-Ulug'bek tumanidagi Qorasuv kanali atrofi kuzatildi. Deputatlar e'tiborni faqat yaxshi yangiliklar emas, uning atrofida ko'zga tashlanayotgan kamchiliklar ham tortdi. Mana bu yerda qaraylik, mana 3-chi Qorasuvga boradigan yo'llarni deyarli 99%ga iş bitgan. Lekin ortada mana mana shu hudud bor, 4-chi Qorasuvga qaraydigan hudud. Bu yerda ish olib borish umuman imkoniyati yo'q, chunki aruq bo'yiga tadbirkorlar o'ziga kafe qilib olgan, demak, maxsus trans o'ziga MCP qo'ygan, musor yig'ilish punktini qo'ygan. Mana shu narsalarni olib tashab Betti ham ishni davom ettirsa, nur ustiga alo nur bo'lardi. Chunki 3-chi Qorasuvdan sayilga chiqqan odam kelib mashta to'xtaydi-da, betti aylanib o'tib keyin u yog'iga boradi. Mana mashta 4-chi Qorasuvda ozgina joy qoldi. Shuni bajarishga endi men o'ylaymanki, tuman hokimligi agar qo'shilishib, mana shu tadbirkorlar bilan kelishgan holda suv atrofini bo'shatib berishsa, ajratilayotgan mablag' mana shu yerda ishlatilib bu hudud ham chiroyli bo'ladi deb o'ylayman. Biroq shuncha mehnatga yarasha barcha aholi ham munosib javob qaytaryapti deya ayta olmaymiz. Chunki butun davlat darajasida e'tibor bilan yangilanishlar kechayotgan bir palada hamyurtlarimiz hatto o'zining yashash joyi atrofini obod saqlay olishmayapti. Buni ham kimdir qilib berish kerakdek go'yo. Nuqul kamchiliklardan nolimasdan obodlikni o'zimizdan, odobimizdan boshlashimiz vaqti kelgandir balki. Nargiza Bobojonova, Asror Ibrohimov, Yoshlar.